xalqimizda zo'r gap bor. Yangi yilni qanday kayfiyatda kutib olsangiz, shu kayfiyat sizga yil davomida hamroh bo'ladi. 2017-yilda MTV telekanalining barcha muxlislariga yaxshi kayfiyat, omad, sihat, salomatlik tilagan holda biz ilk dasturimizni assalomu alaykum bilan boshlaymiz. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Efirda Shirchoy va biz hamkasbim Karen bilan birgalikda sizlarga yaxshi kayfiyat hamda kun davomida go'zal daqiqalar tilab dasturimizda kim ishtirok etish haqidagi ma'lumot bilan boshlaymiz. Demak, dasturimizda bugun O'zbekiston xalq artisti G'ulomjon Yoqubov, futbol ishqibozlarini esa ekranga yaqinroq chorlaymiz. Navbatdagi mehmonimiz futbol olamiga doir inson kimligini dasturimiz davomida albatta bilib olasiz. Va bolajonlar, o'zlarining qishki ta'til kunlarida aynan bizning dasturimizda multfilm ko'rishlari mumkin hamda albatta go'zal kuy, qo'shiq, taronalar Shirchoyda o'rin olgan. TV kanalida Shirchoy dasturi davom etmoqda. Karen, tinchlikmi? Op! Tinchlik, tinchlik. Aziz teletomoshabinlar, yodingizda bo'lsa, biz sizlarni turli kasb egalari bilan tanishtirib borishga va'da bergandik. Mana, va'damizga ko'ra biz bugun studiyamizga FIFA hakamlar nazoratchisini taklif qildik. Biz bugun ular bilan futbol va boshqa mavzular haqida suhbatlashamiz. Menga bering. Siz joyingizga o'tiring. Iltimos. Assalomu alaykum. Sizga sariq kartochka. Umrimda birinchi marta sariq kartochka olishim. Mana. Assalomu alaykum Farhod. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Studiyamizda xush ko'rdik sizni. Rahmat tashrif buyurganingiz uchun. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Aziz do'stlar, bugun studiyamizda FIFA hakamlar nazoratchisi Farhod Abdullayev. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, yangi yil muborak bo'lsin. Farhod, ko'pdonni nima qilamiz? Bir chekkaga olib qo'yamiz. Yo'q, maydonni markaziga qo'yamiz. Bu sizlarga sovg'a. O'o, mayli. Rahmat. Bizdan ham sizga sovg'a bor. Shirchoy. Axir siz bugun Shirchoy dasturining mehmonisiz. Rahmat. Qadirdon mehmoni. Demak, savollarni boshlaymiz, suhbatimizni boshlaymiz. Kimdan boshlaymiz? Siz men. Yo'q, men. Yo'q, yo'q, kechirasiz, kechirasiz. Qonun qoida bo'yicha boshlaymiz. Xo'p. Ko'ra tashlanadi. Sizniki ko'k, ko'k. Sizniki oq taraf. Oq. Xo'p, bo'ladi. Ko'k, siz boshlaysiz. Men boshlayman. Demak, birinchi savol. Farhod, aytingchi, FIFA hakamlar nazoratchisi bu qanday kasb? Masalan, ko'pchilik muxlislarimiz umuman hali hayotida eshitmagan ham bunaqa kasb borligini. To'g'rimi, Gulit, siz bundan oldin bilganmidingiz? Futbol hakamlari borligini bilardim, lekin futbol hakamlarining xatti-harakatlarini nazorat qiluvchi insonlar haqida birinchi marta eshitishim. Mayli, masalan, futbolistlarni hamma biladi. Futbolistlar futbol o'ynaydi. Bularga hakamlik qilgan odam bor. 3 ta odam, ya'ni bitta 4-chi hakam. Bularni kimdir, bularga kimdir baho berish kerakmi? Ha. Hakamlarga? Ya endi biz aynan shu narsani bilmaganmiz dek. Albatta, chunki hakamlar ham xato qilishadi. Albatta. Farhod, sizning kasbingiz juda ham qiziqarli va shu bilan birgalikda juda ham mashaqqatli desa ham bo'ladi. To'g'rimi? To'g'ri. Qiyin taraflari nimada? Masalan, xalqaro turnirlarga borsak, men ham instruktor ham nazoratchi hakam bo'lib ishlayman. O'yin, masalan, bilasiz, soat 9 da boshlansa, soat 11 da tugaydi. Soat 12 yarim birlarda mehmonxonaga qaytamiz. O'yinda bo'lgan vaziyatlarni kesib, ertasi kuni hakamlarga klip bo'lib berishimiz kerak. Chunki o'sha vaziyatlarni analiz qilishimiz kerak. Soat 3-4 gacha o'tiramiz. 3-4 gacha ertalab. Ertalab soat 3-4 gacha o'tiramiz. Ha, 5 da turib oshga borishimiz. Yo'q, osh yo'q. Soat 7 da trenirovkamiz boshlaydi. Hakam nazoratchisi agar hakam xato qilsa, o'sha hakamga qizil kartochka yoki sariq kartochka ko'rsatiladimi? Hakamga sariq yo'q, qizil kartochka ko'rsatilmaydi. Faqat futbolchilarga bo'ladi. Boshqa narsa qilinadi, boshqa jazolari bor. Ha, u so'ramay qo'yilik. O'yinlardan chetlashtirilishi mumkin.
Siz o'zingiz yaxshi ko'rardingiz yoshligingizda futbol o'ynashni? Albatta, ko'chada futbol o'ynab yurardik, lekin men professional futbolist bo'lmaganman. Lekin futbol o'ynaganingizda siz kim bo'lib o'ynardingiz? Hujumchimi yoki darvozabon? Hujumchi bo'lib o'ynardim. Hujumchi. Nima uchun aynan futbol yo'nalishini tanlamadingiz? Hakamlikka urdingiz o'zingizni. Qani odam? Kim? Uzr. Mani odam hakam bo'lganlar. Hakam bo'lganlar. Men o'sha yoshligimdan shuni shu odam hakam qilayotganlarni men tomosha qilardim. Menga juda ham yoqardi. O'shaning uchun shu kasbni tanladim. Ota kasb ekan. Ota kasb. Juda ham yaxshi. Sizning ukangiz ham bor. Ukam ham oldin hakam bo'lgan. Hozir ham nazoratchi hakam bo'lib ishlaydi. Oo, barakalla. Endi qarang, bu hakamlik qilish uchun albatta ma'lum bir ma'lumotga ega bo'lish kerak. Yoki oliy ma'lumotli bo'lishning o'zi kifoyami? Nazoratchi hakam bo'lish uchun birinchidan bolalar futbol o'ynash kerak, futbolni chuqur tushunish kerak. Futbol yaxshi ko'rgan bolalar futbol o'ynashni tugagandan keyin hakamga bir xil bolalar hakamlikni tanlaydi. Ha, to'g'ri. Dunyoda futboldagi faoliyatini tugagandan keyin hakamlikka o'rganadi. Shunday ma'lumot borki, menda mana shu hakamlarning xatti-harakatlarini nazorat qiluvchi referilar, ya'ni hakamlar deymiz, faqat 10 tagina ekan. Osiyoda o'sha 10 tagina mana shunday nazorat qiluvchi insonlar bor ekan. Siz kirasiz-a shu 10 talikka? Yo'q. Osiyoda bir 50 tadan ko'p nazoratchi hakamlar bor. 10 ta biz FIFA ro'yxatiga kiramiz. FIFA ro'yxatida. Oliy pog'onada. Oha, o'sha 10 talikka siz ham kirasiz. Demak, chet ellarda ko'p safarda bo'lasiz. To'g'ri. To'g'rimi? Chet ellarda futbolga qiziqish, umuman futbolni ko'rish madaniyati qanday? Har xil davlatlarda har xil, masalan. Sizga qayerda ko'proq ma'qul bo'ldi? Yaponiya, Koreya, Shvetsariya, Germaniyada juda ham yaxshi ko'radi, Ispaniyada, Portugaliyada. Ya'ni ishqibozlik juda kuchli ya u yerda. Juda ham kuchli. Futbolchi o'zi uchun harakat qiladi, o'zi uchun, klubi uchun. Siz esa haqiqat uchun, adolat uchun harakat qilasiz. Adolat uchun harakat. Bunda juda mas'uliyatli bo'lish kerak. Demak, bugun biz nima tayyorlaymiz? Bi burger tayyorlaymizmi? Tayyorlaymiz. Burger nimaligini bilamiz. B nima ekan bu? B. O'ylab ko'ring. B. Men aytaman. Baqvat burger. Baqvat. To'ppa to'g'ri. Demak, sari kartochka olgan odam o'zgaradi. Nimadan boshlaymiz? Birinchidan usimli yog'idan ozgina solish kerak. Men quyib qo'ygan edim. Ozgina. Ozgina bo'ldi. Yetarli. Mana tuxumni chaqib turaman men. Maylimi? Chaqib tursangiz. Men shu. Siz savol berib tursangiz bo'ladi. Savol. Ha. Demak, sizning kun tartibingiz qanday? Ertalab turaman. Nonushta tayyor bo'ladi. Siz nimalarni xush ko'rasiz erta tongda nonushtaga? Birinchidan espresso. Ha. Qahva. Espresso, qahva. Qahva, espresso. Achiqqina qahva. Achiqqina. Kim? Birikta non, bulochka. Ha. Tuxum ham yesak bo'ladi. Bo'ladi, ha, kuch beradi. Siz juda ham qattiq qo'l insonga o'xshaysiz, Farhod. Endi yaqinlaringizga yaxshi so'zlar ishlatasiz, to'g'rimi? Yoqimli so'zlar ishlatasizmi? Albatta, lekin ertalab sariq kartochkadan boshlaymiz. Nega? Chunki sariq kartochka vaqtida bersangiz, qizil kartochka berishga hojati yo'q. Ha. Demak, ertalab turishingiz bilan, oshxonaga kirishingiz bilan senga sariq kartochka, senga esa sariq kartochka. Mana senga yana bitta sariq kartochka, qizil kartochkasini esa o'zimga qoldiraman. To'g'rimi? To'g'ri. Futbolda sariq va qizil kartochkadan tashqari yashil kartochka ham bor deb eshitgan edim. Bu eksperiment bo'lgan, lekin u davom etmagan. Joriy etilmadi u yangilik. Yo'q. Kimga beriladi yashil kartochka? Intizomi yaxshi bo'lgan o'yinchilarga beriladi. Bilasizmi? Sizga kimdir sariq kartochka ko'rsata oladimi uyda? Albatta. Kim? Uyi ministri bor bizda. Kim uyi ministri? Onajoningizmi? Yo'q, turmush o'rtog'im. Juda yaxshi. Farhod, endi tuxumni pishirsak ham bo'ladi, a? Bo'ladi. Tovachamiz go'zal shaklda. Ya'ni o'sha taom
ma'lum bir gul shaklida, mana bunisi shunday ekan. Tayyorlanadi. Eng kenja farzandingiz o'g'il. To'g'ri. Eng kenja farzand. U ham futbolga qiziqadimi? Yo'q, u gimnastikaga qiziqadi. Gimnastika, akrobatikaga. Akrobatika. Akrobatikadan keyin hakamlar nazoratchisi bo'lish niyati yo'qmi? Vaqt ko'rsatadi, vaqt ko'rsatadi. Lekin boksga qiziqyapti, basketbol, futbolga, hamma narsaga. Bu bunaqa vaqtda bular hamma narsaga qiziqadi. Ha, keyin tanlaydi. Keyin tanlaydi. Qarang, qarang, qarang go'zalligini, qarang. Nima kerakligi haqida aytib o'tay. Ko'kat. Ko'kat. Pishloq. Pomidor, bodring va tuxum. Va tuxum. To'pa-to'g'ri. Non kerak emas bunga. Non kerak emas. Juda yaxshi. Non kerak emas. Sizga yoqimli bo'lgan nonushta bo'lyapti. Non semirishga baraka. Shu bois biz bugungi nonushtadan nondan voz kechdik. Siz haftada necha marta trenirovka qilasiz? Men haftada 3 marta trenirovka qilaman, lekin uyda. Aha. Siz non yeyishga haqqingiz yo'q. To'ppa-to'g'ri. Lekin trenirovka qilgan odamga non mumkin. Ishtahalar ochilyapti. Chiroyli bo'lyapti. Qiynayapsiz. To'xting, o'zi pishadi. Pishadi-a? Ha, bu kuyib qolmasligidan. Yog'i bor, o'zi mustahkamlanadi-da, shundoq o'zi tushib ketadi. Lekin pichaga. Tajribasi bor odam ko'rinadi. Ha, ko'rinib turibdi. Agar FIFA hakamlar nazoratchisi bo'lmaganingizda kim bo'lardingiz? Balkim o'qituvchi bo'lardim. O'qituvchi? Qaysi fan bo'yicha? Fanni bilmayman. Ha, lekin o'qituvchilikka moyilligingiz bor. To'g'ri, to'g'ri. Endi bu hakamlik ham umrning oxirigacha emasdir. To'g'ri, lekin masalan, men xos qotgan ishim instruktor. Bu qanaqadir pedagogik sifatlarga ega bo'lishi kerak. Ha, ha, to'g'ri. Aha. Chunki biz ko'p konferensiya o'tkazamiz, seminar o'tkazamiz. Odamlarni o'rgatish bu oson emas. Siz aynan hakamlarni o'rgatasiz, to'g'rimi? Hakam va nazoratchi hakamlarni. Qo'shiq kuylashni yaxshi ko'rasizmi, Farhod? Go'ga paytda. Go'ga paytda. O, siz qizil pomidori hamda bodringni sekin taxtachani olib, mayda-mayda parray-parray qilib to'rab tursangiz. Farhod, tabiat qo'ynida dam olishga qanday qaraysiz? Bu juda ham kerakli narsa. Borib turasizlarmi, oilaviy? Albatta. Qayerga borasizlar? Biz tabiatga. Sevimli dam olish maskaningiz qayer? Biz tog'ga chiqib turamiz. Tog'ga chiqib turasiz. Albatta, bu kerakli narsa, chunki havosi boshqacha bo'ladi. Tayyor bo'ldi, Karin. Shu likopchiga solaveramizmi yo boshqasiga? Solishdan oldin ko'katni maydalab, ustidan sepamiz. Xo'p, bo'ladi. Risoladagi Karin to'rashni bilmas ekan. Uzr. Uzr. Taxtakech torli qilyapti. Karinga. Tuxum tayyor, faqatgina hozir ko'kat tayyor bo'lsa, xohlasangiz menga bering, men juda ham to'ra olaman. Qattiq va jiddiy harakatda men. Ha. Kim chiroylikkina? Hozircha Farhod. Pishloqni ishlatish kerak. Farhod uchun notanish uslubda tayyorgarlik ko'ryapman men. Mana. Yetarli. Yetadi. Yetadi. Demak, pishloq tayyor. Endi pishloqni ustidan sepamiz. Sepish kerak. Sepish kerak. Sepavering. Qani oh, nimalar bo'lyapti? Mazali hidlar chiqyapti. Pomidor, bodring, pishloq, qovurilgan tuxum. Va tuz yo'q, ko'paytirish kerakmi deyman. Gradusini. Tezroq pishadi. Ha, tezroq pishadi, to'g'ri. Men hamma narsani kontrol qilishim kerak. Ha, nazorat ostida, sizning nazoratingiz ostida jarayon. Umuman olganda, aytingchi, ob-havo kayfiyatingizga ta'sir qiladimi yo'q? Albatta. Albatta. Xo'p, qanday? Qanday ta'sir qiladi sizga? Masalan, yomg'ir. Yo'q. O'zbekiston ob-havosi. O'zbekiston. Men chet eldan qaytganimdan keyin shunaqa maza qilib nafas olaman. Voy! Shunaqa nima bo'lishiga qat'iy nazar. Yomg'irmi, qormi, qishmi, qishmi, bahormi, farqi yo'q. Maza qilib nafas olaman. Maza qilib o'zimizdan ovqat yeyman. Vatanparvar. Vatanparvar. Vatanparvar deyadigan. Mazali nonushtamiz tayyor. Bugungi nonushtamizga biz pishloq ishlatdik, tuxum, ko'kat, pomidor, bodring hamda salat bargidan bir dona. Salat bargini yeyish shart emas, mazali nonushtamizni esa hozir birgalikda tanovul qilamiz. Lekin juda mazali ko'rinadi, Farhod, bugungi tayyorlagan taomimiz. Foydali bo'ldi. Yaxshi kayfiyatda, hozir uni
İstemol qilamiz. Marhamat. Tanovul qilamiz. Tanovul qilamiz. Marhamat. Marhamat. Demak, demak. Oh. Oh. Kesilishi ham oson. Pishloq hisobiga. Pishloq hisobiga. Juda zo'r. Ha, pishloq hisobiga. Sal erib, sal erib, bir-biriga yopishtirdi hamma gulchalarimizni. Bu buning nomini tuxum gul desa ham bo'ladi yoki gul tuxum. Hamma joyda gul bo'lish kerak, to'g'rimi? Juda ham mazali bo'ldi. Farhod, rahmat. Mana, yaxshi, rahmat, yoqqan bo'lsa. Haqiqatan juda ham mazali. Farhod, yoshligingizda eng yaxshi ko'rgan taomingiz? Albatta, osh. Osh. Eng yaxshi ko'rgan rang. Sevimli rangingiz bormi? Endi qizil va sariq ranglardan tashqari. Binafsha rang. Binafsha rang. O, bugun unaqada yaxshi ko'rgan rangingizni topib, to'g'ri qilibman, binafsha rangini kiyib, Guli. Hakam uchun balans, ya'ni mutanosiblik muhimmi? Albatta. Nimani belgilaydi? Masalan, o'yin qoidasi bor. O'yin tushunishi bor. O'sha o'yin qoida bilan o'yinni tushunishi balansda bo'lish kerak. Ja o'yin qoidaga berilib ketsa, o'yinni buzadi hakam. Me'yor bo'lish kerak. Albatta. Qat'iylikda ham. Albatta, me'yor bo'lish kerak. Balansda ushab tursa, o'yinni boshqarib boradi. Ro'zg'or qilishni yaxshi ko'rasizmi? Albatta. Bozorga chiqasizmi? To'ppa to'g'ri. Chovdalashasizmi? Ja unaqa emas. Bilasizmi? Aytishadiki, ushtek chalsang puling bo'lmaydi. Puling bo'lmaydi. Lekin ko'p ushtek chalasiz. To'g'ri. Lekin hakamlar qo'rqmasdan ushtek chalaveradi. Chalaveradi. Sharhlovchilarga qanday qaraysiz? Futbol sharhlovchilariga. Sharhlovchi gapirishdan oldin tushunishi kerak. Qonun qoidani. Chunki ba'zi bir paytda bular bilmasdan gapirib qo'yadi, odam ishonadi. Bu penalti bo'ldi yoki sariq kartochka berish kerak edi dedi. Yo'q, u bilmaydi. Masalan, qonun qoidalar o'zgargan. Qonun qoida o'zgaradi. O'shani bilmasdan oldin gapirish kerak emas. Lekin O'zbekistonning sharhlovchilarimiz ancha yaxshi darajada ishlaydi. Nomlarini tilga olmaysiz? Yo'q. Suhbatimiz qizigan paytda keling ozgina tanaffus qilaylik va bir rolikni tomosha qilamiz. Marhamat. MTV kanalida Shirchoy dasturi davom etadi. Farhod, sizni tomosha qilayotgan muxlislarimizni bir savol qiynayapti. Kimdir mabodo, kimdir hakam bo'laman desa, nima qilish kerak u? Hakam bo'laman degan odam qonun qoidani bilish kerak, futbolni yaxshi ko'rish kerak, futbolni tushunish kerak. Yana bir marta qaytaraman, xalqaro darajaga chiqmoqchi bo'lsa, ingliz tilini albatta o'rganish kerak. Har tomonlama rivojlangan bo'lish kerak. Rivojlangan bo'lish kerak va shu bilan ozgina bo'lsa ham omad kerak. Nima deb o'ylaysiz? Bilasizmi, omadga munosib bo'lish kerak. Juda to'g'ri. O'z-o'zidan bo'lmaydi. Demak, o'zida ishlash kerak. Harakat qilish kerak, o'zida ishlash kerak. Juda ham yaxshi. Farhod, siz sovg'alarni yaxshi ko'rasizmi? Qabul qilishnimi yoki taqdim qilishnimi? Men taqdim qilishni yaxshi ko'raman. Yangi yilda qanday sovg'alar taqdim etildi siz tomoningizdan? Agar bu sir bo'lmasa albatta, yaqinlaringizga, do'stlaringizga. Yaqinlarimga men chet eldan ko'p mayda-mayda narsa olib keldim. Suvenirlar. Suvenirlar. Sizlarga ham nimadir bor mana. Guli. Xuddi so'rab olgandek bo'ldimi? Guli bekordan bekor bu savolni bermadi. Guli xon juda ham yaxshi ko'radi sovg'alarni olishni, taqdim etishni. Uyalmaysizmi Guli? Yo'q, sovg'a qabul qilishni yaxshi ko'raman. Taqdim etishni esa kechiktiryapman. Qani sovg'alar? Men boshida ko'p to'p beraman deb va'da qildim. Qarasam, qo'y deys markazga. Markaz maydonni markaziga qo'ydim, lekin ko'p to'y ham yo'q bo'lib ketdi. U bekinib olgan orqaga, mana orqa tomon. Mana ko'ptok. Ko'ptokni men Karenjonga bermoqchi. Dam olgan kuningizda futbol o'ynab tursangiz bo'ladi. Bajonlar, rahmat sizga. Menga sariq kartochka berdingiz. Sariq kartochka berganim uchun hozir yana qo'shimcha nimadir beraman. Qo'shimcha suvenirlarni bering. Studiyaga marhamat. Suvenirlarni studiyaga olib keltirilsin. Bu suvenirlar. FIFA dan sizga
Rahmat, FIFA'nın o'zidan, mana-mana FIFA'nın o'zidan. Vimpel, ruchka, ruchka va kepka. Rahmat, Farhod. Rahmat, Farhod. Juda ham go'zal sovg'a. Rahmat, sovg'alar uchun, qiziqarli suhbat uchun, kerakli, foydali ma'lumotlar uchun, mazali nonushta uchun. Va sovg'alar uchun. Yana bir sovg'alar. Rahmat. Rahmat sizlarga. Tashakkur. Demak, bizning studiyamizda mehmonimiz Farhod Abdullayev, FIFA hakamlar nazoratchisi. Bugun Shirchoy dasturining mehmoni bo'ldi. Demak, o'yin tugadi. Ura! Rahmat. Kelganingiz uchun, sovg'alar uchun. Birgalikda eshitamiz. Juda ham mashhur qo'shiq. Birgalikda kuylaymiz, Guli. Mayli. Tilsin ko'ksimni sizdan ozgan desam Dilora Barakalla, juda ham to'g'ri. Qadrli teletomoshabinlar, shunday insonlar borki, ular bilan gaplashganingizda kayfiyatingiz ko'tariladi, raqsga tushkingiz keladi, qo'shiqlar tinglagingiz keladi va bunday mehmon albatta san'atkor va bunday mehmon O'zbekiston xalq artisti bugun Shirchoy mehmoni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ulam aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomat bo'lsizlar. Studiyamizda xush ko'rdik sizni. Rahmat tashrif buyurganingiz uchun. Rahmat sizlarga taklif qilganingiz uchun. Salomat. Sizga rahmat kelganingiz uchun. Xafa bo'lmadingizmi qo'shig'ingizni? Yo'q, xursand bo'ldim. Xursand bo'ldim. Hozir shu gap shu siz qo'shiq aytganingizni hali ko'rmagan edim. Olam bor. Assalomu alaykum. Qanday kutib oldingiz yangi yilni? Mana bu yangi yil hammamiz uchun bir qanaqadir quvonch bo'lsa kerak deb o'ylayman. Hayotimiz faqat chiroyli bo'lsin, O'zbekistonimiz gullab yashnasin. Bundan-da go'zal bo'lsin, o'z osmonimiz musaffo bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, eng keraklisi. Mana shuni hammamiz tilaymiz, hammani oilasiga faqat yaxshilik-yaxshilik keltirsin. G'ulob aka, biz ham sizga yaxshilik tilaymiz. Rahmat. Shu yaxshilik tilagan tarzda sizga Shirchoyni taqdim etmoqchimiz. Ming rahmat, ming rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Men tatiyman mana. Endi kayfiyatingiz yanada. Hop, yanada. Ko'tarinki bo'ladi. Ko'tarinki bo'ladi. Va o'ylaymanki, inson uchun kayfiyati ko'tarinki bo'lgan choq bu bir ijodiy yuksalish hamdir. Qaysidir ma'noda, chunki san'atkorning kayfiyati yaxshi bo'lsa, demak u ijod qilgisi keladi. Ko'p to'g'ri. Mening muxlislarim. Masalan, meni har yili 1-2 martda konsertimni kutishadi. Ha. Har yili mana yangi qo'shiqlar bo'ladi. Mana shu buyilam, mana 25 ta yangi qo'shiq qilganmiz. 1-2 mart kuni bahor boshlanish kuni. Men bejiz so'ramadim nima uchun hozir ijod bilan bandsiz va qachon bo'ladi? Bahor. Aynan bahorni tanlagansiz konsertingiz uchun. Sizdan o'zi doim o'sha bahoriy kayfiyat ufurib turadi. Chunki go'zallikni inson mana tug'ilishi bilan shunda atetchicha qilgan boshlagandan, sekin oyoqqa yurgan boshlagandan u gulga intiladi. U chiroyga intiladi. U masalan chiroyli narsani oldiga borgisi keladi. To'g'rimi? Har bitta yosh, misol uchun o'zini endi tanayotgan yigit qiz, masalan, o'sha paytdan bo'lsa kerak, mana shu juda ham bahorni yaxshi ko'raman. Balki bahorda tug'ilganim uchunmi? Bahorni juda sevaman. Bahorni chehram juda ham ochiladi. Ijod, ijod va ijod yana qilaman. Muxlislarimiz shu paytgacha sizning qanday qirralaringizni bilmaydi. O'zi umuman nimaga qiziqasiz? Men hamma narsaga qiziqaman. Hamma narsa. Masalan, yoshligimdan boshlab hamma narsani sinab ko'rganman. Misol uchun o'sha maktab paytida muzika maktabida o'qishdan oldin, hali maktabga bormasdan oldin maktab bo'yicha rassomchilik kursiga borganmiz. Uni yarim yil borar bormas radiotexnikaga borganmiz. Radiotexnika. Ha, radiotexnikaga borganman. Uni ham yarim yil, bir yil o'tar o'tmas keyin boksga borganman. Hamma narsani qiziqish, qiziqish bo'lib, oxiri san'at mana o'ziga domiga tortdi. O'zi jalb etdi, undan keyin boshqaqa aralashmasdan faqat san'at tomoniga ketganmiz. Nimadan boshladi? O'shancha musiqa birinchi bo'lib mana dutor hozir chaldingiz, o'ydi tog'amiz dutor chalib turardi. O'shanda bizani san'atkordan oilamizda yo'q, lekin tog'amiz bor edi, dutor chalardi. Unga qarab o'tirardi. Undan keyin hali har bitta deb odam insonda bo'ladi, sim tortib, qirob chalib yurish hammada bo'lgan yoshligida. Shu narsalar bo'lgan. Keyin bu mani qiziqishimni ko'rib, keyin musiqa maktabiga berishdi. Qo'chqorov mana bu yil
98-99 yoshlarda. Ustozingiz. Ustozimiz. Qo'limga rubob tutqazgan. Mana bu yil siz rubob yo'nalishi bo'yicha. Rubob, rubobda 7 yil musiqa maktabida o'qiganman. Keyin musiqaning 3 yil ishida o'qiganman. Undan keyin teatr va rassomchilik institutida o'qiganman. Bular hammasi mujassam bo'lib, san'atni mana shu san'at ichida yurishimga sababchi, san'atda muxlislar topishimga sababchi mana shu o'qishlar, shu anaqalar hammasi menga yordam bergan deyman. Sizda kibr yo'q, sizda o'sha mashhurlikka tobelik yo'q, lekin sizda bir narsa bor. Xo'p. Shu kiyinish uslubingiz yuksak darajada. Siz doimo juda noyob kiyinasiz, qarang, to'g'rimi? Did o'zgacha deb. Did o'zgacha. Endi buni sabablari men yoshligimda orzu qilgan narsalarim bo'lgan. Masalan, o'sha masalan mana Faxriddin Umarov ustozimiz bo'lganlar. Masalan, juda chiroyli sahnaga chiroyli chiqardilar. San'atkor aqli bu yerdan farqi bo'lish kerak. Teletomoshabin yoki bo'lmasa ommadan boshqacharoq bo'lish kerak. Ommadan. Chunki shularga, misol uchun ommaga o'zini ko'rsata olish kerak. Mana misol uchun ko'rgan odamni, misol uchun shu narsani sahnada ko'rsa, voy chiroyli kiyinibdi, a desa dilida ozgina xushchaqchaqlik, yo o'sha hayotga nisbatan qiziqish, yo farzandiga shu narsani o'rgatadi albatta. To'g'rimi? To'g'ri. O'shanchin? Ha. To'g'ri, G'ulom aka. Shuning uchun G'ulom akam kliplarida go'zal yoshlik sezilib turadi. Ha. Sport bilan shug'ullanasizmi? Shug'ullanaman. Shug'ullanganman. Boksga borardim, men 1 yil borib, yaxshilab kalta yeganman. Nokaut bo'lgandan keyin bir anaqa nima deydi hali, bir mandan oldinroq borgan bilan ringga qo'yishganda, shunda mana shu burunim singan to'g'ri. Burun singana. O'shandan keyin tashab qochganman. Sport haqida gaplashdik, futbolni yaxshi ko'rasizmi? Mahallada o'sganmiz-ku. Mahallamizda bir keng joy bor edi. Soat 12 da ham bizni uyga olib kirib chiqmasdi kechasi. Futbol o'ynardik hammamiz. Hokkey o'ynardik. Hokkey. Hokkey o'ynardik chunki qishimiz 1 oy, 1.5 oy cho'zilardi. Ha. Hozir mana men 68-70 yillardan keyin men qish bunaqa qishchi bo'lmayman. Haqiqiy qish emas. Qish yo'q hozir. Bir yoqada erib ketadi. Bolalar mazza qila olmaydi. Changi bo'lardi, kanki bo'lar, chini bo'lardi. Bo'lmagani, olmagani tufliga ipni boylab, tegi sim o'tkazib, o'shunaqa qilib yurganmiz. Yana futbolga qaytamiz. Futbolni tomosha qilayotganingizda, futbol sharhlovchilariga ahamiyat berasizmi? Kim yoqadi sizga? Menga masalan o'sha chetelda olib boradiganlarni emotsiyasi, deymizmi, o'sha ixtiroslari, o'sha ichiga kirib ketishi. Uni hayron qolasan, chunki futbol shunaqa narsa-da. Shunda ichiga kirib ketish kerak. Masalan, bizlar sharhlovchilarimiz ham yomon deb deya olmayman, lekin u narsa yo'q. O'sha narsa bo'lsa, odamlarni qiziqtirish kerak-da. Odamlar o'sha futbolning ichiga birga kirib ketish kerak. Shirchoy yorqin lahzalarga boy. G'ulom aka, bilasizmi, yorqin lahzalarimiz nimadan iborat? Yo'q, faqat Shirchoy dasturida O'zbekiston xalq artisti G'ulomjon Yoqubov futbol sharhlovchisiga aylanadi. Xo'p, futboldan bir parchasini sizga qo'yib beraman. Xo'p, bo'ladi. Siz esa sharhlab berasiz. Tayyormisiz? Repetitsiya qilamiz. Tayyorman, repetitsiya qilamiz. Oo! Oo, mana darvozabon. Darvozabon to'p tepdi. Darvozabon to'p tepdi mana narigi darvozaga. Voy, darvozaga. Voy, yeta olmayapti, yeta olmadi. Gol! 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 Yoqoba! Gol! Gol! 100 yilda bir marta bo'ladigan narsa. Hurmatli do'stlar, bunaqa futbolni hali ko'rmaganman. Darvozadan urib darvozaga gol kiritdi. Voy, baza qo'rdingmi, robaka? Demak, darvozabon boshqa darvozabonda darvozasiga gol urdi. Hech kimga tegmasdan darvozadan darvozaga borib tushdi. Bu birovni. Qarin, nima deb o'ylaysiz? G'ulomjon Yoqubov bizda O'zbekistonda sportni, xususan futbolni sharhlasalar bo'ladi. Bo'ladi. Bemalol. Juda ehtiroslarga boy sharh. Men hozir o'zim xuddi futbol o'yiniga tushgandek bo'ldim-da. O'zbekiston xalq artisti G'ulomjon Yoqubov, sizni ijodingizni tanimaydigan insonning o'zi yo'q. Bilasizmi, yurtimizda sizni kimdir juda ham yaxshi ko'radi. Kimdir? Oddiygina yaxshi ko'radi. Befarq odam yo'q. Yo'q. G'ulomjon aka, siz to'g'ri, san'atkorsiz, O'zbekiston xalq artisti, lekin siz ham tomoshabinsiz. Tomoshabinman. Nimalarni ko'rishni yaxshi ko'rasiz?
Endi men yaxshi misol uchun asarlarni, yaxshi kinoni, yaxshi misol uchun turmush tarzini yoki bo'lmasa mana shu odamlarga ta'sir qiladigan narsa. Masalan, hech bo'lmasa men hind kinolarini jiq unaqa joy yoqtirmayman, lekin mana shu oxirgi paytda menga yoqayotgani mana shu Amitabh Bachchanni bog'bon masalan, bog'bon. Undan keyin yana bir qaynata. Mana masalan shunaqa yengil rohat qilib ko'rdimki, chunki tarbiyaviy ahamiyati juda farzandlarini bunga nisbatan bo'lgan narsasi hayotiy. Bor hayotiy narsani shunda yuziga chiqarib ko'rsatib bera olgan. Chunki uni mohirona ijro etgan. Uni ko'z uzmasdan tomosha qilasiz, uni o'sha birga yashaysiz shu film bilan. Demak, mana shunaqa narsalar juda ham ixtirosli narsalar. Filmlar sizga yoqadi, yaxshi filmlar yurakka yetib boradigan. O'zimizning o'tgan kunlar. Albatta, klassikamiz, mumtoz. Hammasi jon dilim bilan 100 marta yana ko'rsak ko'raman. Qo'shiq aytishdan tashqari, nimani chiroyli yasab bera olasiz yoki tayyorlab bera olasiz? Masalan, nimani mana misol uchun mana shirchoylarni o'rganib olsam bemalol qilib bera olaman. Demak, biz keyingi shirchoyda yana birgalikda siz bilan shirchoy ichamiz. Keyingiki bu o'sha beray shu shirchoyni keyingisi. Bo'ldi. Konsertingizdan keyin. Bo'ldi. Mazali nonushta sahifamiz bor. Agar xop desangiz, ushbu sahifamizga ham sizni taklif etamiz. Bo'lmasa bu shunga men o'zimni tayyorlasam, o'sha nonushtalarni o'rgansam, nonushtada bir ma'qul bo'ladigan narsalarni qidirib topsam-da keyingisam. To'g'ri, bir qayrili, bir boqib, tayladingiz bizni rom. Yo'q orom, endi bizda yo'q orom. Yelka to'la, sumbulmi, sumbul sumbul sochmi yo? Kiprik o'pgan qoshmi u? Bir juft qaldirg'ochmi yo? Aylaylikmi jon nisor, beraylikmi bosh miyo? Aylaylikmi jon nisor, beraylikmi bosh miyo? Dilaram, dilaram, siz malika biz g'unam. Tig'lar tirsin ko'ksimni, sizdan o'zgani desam. Afarin. Bravo, afarin. Tashakkur, ming tashakkur kelganingiz uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishlaringizga muvaffaqiyat. Yangi yilda yana ijodingizlar muvaffaqiyatli bo'lsin, chiroyli bo'lsin. Sog' bo'linglar, rahmat. Tashakkur. Vaqt nihoyatda tezkor. Ko'z ochib yumguncha 1 yil o'tib ketyapti. Shu bois vaqt bizga bergan imkoniyatlardan to'laqonli foydalanib olaylik. Shunday ekan, siz rejalashtirgan barcha ishlar o'z vaqtida amalga oshsin. Azizlar, sizlarni yana bir bora kirib kelgan 2017-yil bilan tabriklaymiz. Yangi yil hammamizga, barchamizga yorqin, esda qoladigan onlarni hadya etsin. Keyingi didorga qadar xayr, omon bo'ling.